Shohruxxonmi? Sal shoshibmanda, shunga tegsam bo'lar ekan. Bola qolanaqa. To'yi ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha, kim bu? Artistmi? Shohruxxon-ku, jinni. Ha, kiyib kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Eh, hech Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Aylanayım bolam. Anglar to'ylarga жеткazsin, maylimi? Sizlarni ham anglar, anglar tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar, Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Umuman Shu yerda ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Ye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shu yerda ham videoga olasanmi? Qani, ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. Sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibmanda. Tari qol. Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot, Shohruxjon. Olayman, yot. Tak, Shohruxxonning yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham esmaysan, ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Давай, kir, kir, kir. Manda karta edi. Karta bilan bor, Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bola qol. Короче, men ketdim bu yerdan. E, to'yingga ham. Nima bo'lyapti? Men bir kunga to'yga kelganman. Bilaman, Shohruxxon. Bizning maqsadimiz san bilan ужин qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma, Shohruxxon. Aka, men bilan ужин qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha mazza yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ужин ni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O zo'r ekan-ku. Men ketdim. E, to'xta, Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Молодец, молодец. To'xta, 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 hozir bilmaydi. Allo. O'lgan mol. 3 kun bo'pti, kolbasa ko'rsak bo'ladi. Amiz. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? E, nima o'chiraman, nima o'chiraman? Baribir sen mani kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi manikini? Ha, kolbasa endi olman. O'zicha звезда. Lekin mana target yo'q. Mana videoga target yo'q, zo'r ketadi. Abdulla akamning kolbasalari zo'r dedi. Bo'ldi, ha, tualetga qani boyagi video? Bu ham turibdi. Turibdimi?